Allah'tan hayo qilish. Eng muhim odoblardan yana bittasi Allah'tan hayo qilish. Agar Alloh ko'rib turishini shunday ko'rganimizda qaysi ishlardan to'xtagan bo'lardik? Juda ko'p ishlarimizdan. Mashina o'tib ketayotib qarab qo'ydingiz. Hech kim ko'rmadi. Agar Alloh ko'rib turishini his qilsangiz, uyalishingiz kerak. Alloh taolo hamma narsani ko'rib turadi, hamma narsadan xabardor bo'lib turadi. Mana shu narsaga iymoni komil inson Allohdan hayo qilishligi kerak. Allohdan hayo qilish qanaqa bo'ladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'rgatganlar. Bizda hayo deganda yerga qarab tursanglar, supo bo'lib tursanglar, hayo. Xo'p, hayo nima? Hayo. Har birtamiz o'zimizcha tasavvurimiz bor. Hammamiz o'zimizni hayoli deb bilamiz. Biz o'rganib qolgan, urf bo'lib qolgan hayoda qarasak, hammamiz hayolikka o'xshaymiz. Mana payg'ambarimiz nima deganlar? Qola Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem istahyu minallahi haqqal haya. Peygamberimiz ettiler Allah'tan çinekemege haya kılıylar. Kulna ya Rasulallah inna lanastahyi velhamdülillah. Ya Rasulallah dedi sahabalar biz elhamdülillah Allah'dan haya kılamız dedi. Qala leysa zâke velakinnel istihya minallahi haqqal haya. Yok sılar etteyken hayamaz. Allohdan chinakamaga hayo qilishlik an taqfaza ra'sa va ma va'a va an taqfaza al-batna va ma hawa va tatazakkara al-mauta wal-bila va man arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya faman fa'ala zalika faqad istahya min Allohi haqqal haya. Imom Termiziy rivoyat. Payg'ambarimiz aytdilar, sanab turinglar. Allohdan haqiqiy hayo qilish boshni va undagi narsalarni saqlash bilan, qorinni va undagi narsalarni asrashingizni eslab yurishingiz bilan bo'ladi. Kim oxiratni xohlasa, dunyo ziynatini tark qiladi. Kimki ushbularni qilsa, o'sha kishi Allohdan hayo qilgan bo'ladi dedilar. Boshni va unga kelgan narsani, qorinni va unga tushadigan narsani ehtiyot qilish va o'limni eslab tayyorgarlik ko'rishlik. Mana shu haqiqiy hayo dedilar. Kallangizga kelgan birinchi fikrni davom ettirib ketavermaysiz. Shayton chiroyli padachani berib qo'yadi, u yog'ini o'zlab ketasiz. A'udhu billahi minash shayton rojim to'xtatish kerak. Qorningiz nimalarni xolamaydi ishlikdan? Boshni va undagi a'zolarni tiyish, ko'zni, quloqni, tilni, qalbni gunoh narsalarni qasd qilishdan tiyish, harom ovqatlarni yeyishdan ehtiyot bo'lish. Mana shu sifatlar kimda topilsa, shu odam haqiqiy Allohdan hayo